Assalomu alaykum qadrli teletomoshabinlar. Assalomu alaykum azizlar, qadrlilar. Boshlangan kun barchamiz uchun xayrli hamda barokatli bo'lsin deya Assalom O'zbekiston dasturini boshlaymiz. Bugun 30-may, mehnat haftasining payshanba kuni. Aynan bugungi kunga reja qilgan barcha yaxshi istaklaringiz o'z ro'yobiga amalga oshishiga biz chin yurakdan tilakdoshmiz. Albatta, rejalaringiz amalga oshishini istasangiz, erta tongdan yaxshilik qiling. Yaxshilikning eng oddiy usuli bu yaqinlaringizning kayfiyatini ko'tarish. Ya'ni ularga bir yaxshi muomala qiling. Ayniqsa, ota-onangizning duosini olib ko'chaga chiqsangiz, o'ylaymanki, barcha ishlaringiz o'ngidan keladi. Va albatta yaxshi niyat bilan bir qatorda yaxshi istaklarni, yaxshi xotirlarni ham o'z qalbida saqlab borish insonga juda ham bir zavq bag'ishlaydi. Aynan mana shu kun 30-may sanasi niyat qilamiz. Eng yaxshi istaklar bilan, eng yaxshi niyatlar bilan, eng yaxshi voqealar bilan xotirangizda saqlanib qolishiga tilakdoshmiz. Albatta. Erta o'tib, indin biz qaynoq quvnoq yozni qarshilaymiz. Ko'pchilik yozni sog'ingan. O'zi yoz bu ta'tillar fasli. Maktabda hammani allaqachon bolajonlar uchun ta'til, yozgi ta'tillar boshlandi. Va albatta mehnat ta'tilidan olib sayohatga chiqishni insonlar ham sayohatga chiqishni xohlayotgan insonlar ham bisyor. Farzandlarimiz kutib turishibdi hozir. Ota-onalardan qachon qayerga olib borasiz, qayerga sayohatga olib borasiz degan bir yaxshi niyatlari, yaxshi istaklari bor. Vaqt o'tib, menimcha hurmatli ota-onalarimiz barchasiga vaqt topishadi, oila uchun, ish uchun va o'zlari uchun ham. Albatta, sayohat qilish insonning ruhiyatiga juda ham foyda. Shuning uchun keling, eng avvalo o'zimizni so'lim go'shalardan boshlang va keyin albatta xorijiy mamlakatlarga ham chiqishingiz mumkin. Bu haqda ham bugun qiziqarli lavhamiz bor. Umuman bugungi dasturimiz siz uchun foydali va qiziqarli bo'ladi degan umiddamiz. Va dasturimiz davomida bugun ma'muriy islohotlar jarayonida adliya organlarining roli hamda haqida Toshkent davlat yuridik universiteti o'quvchisi bilan suhbatlashamiz. Zulfiya nomidagi davlat mukofoti sohibasi Olima Tojiboyeva mehmonimiz bo'ladilar. Jonli ijrolardan bahramand bo'lasiz. Dastur davomida ijodiy izdoshlar deb nomlangan ko'rgazma jarayonlari bilan tanishtiramiz. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabovning hayoti va ijodiga ham to'xtalib o'tamiz. Hamkasbimiz Turkiya davlatining Istanbul shahrida bo'lib qaytdi. Shaharning e'tiborga loyiq maskanlar bilan tanishtirib, lavha tayyorlagan. Shulardan birgalikda bahramand bo'lamiz, o'tkazib yubormang. Taqvim ma'lumotlariga birgalikda nazar solamiz. Bugungi kun tarixi bilan bog'liq bo'lgan eng muhim ma'lumotlarni bilib olamiz. ...1498-yilda ispaniyalik dengizchi va tadqiqotchi Kristofor Kolumb o'zining 3-chi ekspeditsiyasini boshlagan. Bu ekspeditsiya 1500-yilning 25-noyabrigacha davom etgan. 1631-yilda Fransiyadagi birinchi gazeta La Gazette'ning ilk nashri chiqqan. 1910-yilda O'zbekiston xalq shoiri Mirtemir Tursunov dunyoga kelgan. Mirtemir taxallusi bilan ijod qilgan shoir bir qancha she'riy to'plam va dostonlar muallifidir. Ijodiy faoliyati davomida buyuk xizmatlari uchun ordeni bilan ham taqdirlangan. 1937-yilda mashhur aktyor va dublyaj ustasi Aleksandr Demyanenko tug'ilgan. Filmografiyasidan 100 ortiq filmlar o'rin olgan bo'lsa-da, uni muxlislar Shurik obrazi orqali juda yaxshi eslashadi. 1941-yilda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Dilbar G'ulomova tug'ilgan. Ibratli faoliyati davomida mehnat shuhrati, el-yurt hurmati hamda do'stlik ordenlari bilan ham taqdirlangan. 1949-yilda O'zbekiston xalq artisti, aktyor va rejissyor Murod Rajabov dunyoga kelgan. Teatr sahnasidagi turli obrazlardan tashqari 60 yaqin filmda suratga tushgan. 1975-yilda Yevropa astronomiya agentligi xalqaro tashkiloti tuzilgan. Bu tashkilotning asosiy maqsadi koinotni kuzatish va tadqiqotlar olib borishdir.
1983-yildan beri har yili 30-may sanasida Kanar orollarida katta bayram, Kanar orollari kuni nishonlanadi. Unda asosan an'analarni o'z ichiga olgan madaniy tadbirlar, sport o'yinlari, konsert dasturlari namoyish etiladi. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini jonli ravishda tomosha qilyapsiz va bugun o'zlarini shukrona kunlarini nishonlayotgan yaqinlardan e'tibor kutayotgan yurtdoshlarimiz saf talaygina va ijodiy jamoamiz nomidan bugun ana shunday baxtli kun egalarini chin qalbdan tabriklaymiz. Kuningiz xayrli va mazmunli, yaxshi istaklarga boy o'tishiga tilakdoshmiz. Yaqinlaringizga salom, tabriklaringiz bo'lsa, ularni hozirdanoq ekranlaringizda namoyon bo'lgan raqamlarga yo'llashingiz mumkin. Dastur davomida salom tabriklaringizni albatta o'zigalarga yetkazishga harakat qilamiz. Hozir esa Viktorina savolimizga e'tiboringizni qaratmoqchimiz. Savol 30-may sanasida tug'ilgan O'zbekiston xalq artisti, aktyor va rejissyor Murod Rajabovning ijodi bilan bog'liq. Demak, savol shunday. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov Temir xotin filmida qaysi rolni ijro etgan? Javob variantlarini ham o'qib eshittiramiz. Dasayev, Olimtoy, Qo'chqor aka va Bozorboy. Qaysi variantlar to'g'ri? To'g'ri javobni esa biz dasturimiz so'ngiga o'qib eshittiramiz. Azizlar, ayni damda esa O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov hayoti va ijodi bilan bog'liq bo'lgan lavhani e'tiboringizga taqdim etamiz. Marhamat. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov 1949-yilning 30-may sanasida Toshkentda tug'ilgan. Toshkent teatr va rassomlik institutida tahsil olgan va 1971-yilda o'qishni tugatgan. Aktyorning teatr sahnasidagi ilk roli yosh tomoshabinlar teatrida qo'yilgan 18 yoshligim spektaklidagi Jo'ja Xo'roz obrazi bo'lgan. Kinodagi ilk rolini esa 1973-yilda suratga olingan Olovli sohil filmida ijro etgan. Aktyor Murod Rajabov rejissyor Ergash Masafoyevni o'zining bir umrlik ustozi deb bilgan. Undan bu sohada katta maktab olgan. Aktyor ijodi davomida ajoyib xayolparast, to'ylar muborak, tangalik bolalar, temir xotin, temir erkak, kichkina tabib, shaytanat, devona, sarvinoz, ulfatlar, kechir, maktub, niqob, super kelinchak, kelginda kuyov, sevginator, kelginda qaynona filmlarida o'ziga xos rollarni ijro etdi. Rejissyor sifatida Pari momo, ulfatlar, anora, Ulfatlar 2, bir kelib keting qishlog'imizga, Ulfatlar 3 yoxud Ulfatlar Tailandda filmlarini suratga oldi. 1977-yili suratga olingan ajoyib xayolparast filmi uni komik aktyor sifatida kashf etdi. Vahob roli bilan yosh u qarining sevimli aktyoriga aylandi. Tomoshabinlar Murod Rajabovni komik aktyor deb bilishsa-da, u tarixiy filmlarda ham turli obrazlar yaratgan. Intervyularidan birida ko'pincha tarixiy filmlarni suratga olish qiyin bo'ladi. Masalan, Buxoroda Al-Buxoriy haqida film olish jarayonida bir oyga yaqin cho'lda suratga tushganmiz. 40-45 darajali issiqda tuyalar bilan xullas juda og'ir kechgan edi o'shanda, deb eslagan aktyor. Yana bir qiziqarli fakt. To'ylar muborak filmi suratga olinayotgan paytda Murod Rajabov Qo'qon voqeasi filmida suratga tushayotgan edi. To'ylar muborak filmining rejissyori Eduard Xachaturov Murod Rajabovga ushbu filmda bir epizodni o'ynab berishini so'raydi. Aslida Murod Rajabov epizodik rollarni olmasdi, lekin bu rolga rozilik berishiga birgina jihat sabab bo'lgan ekan. Ya'ni o'sha sahnada O'zbekiston xalq artisti Soyib Xo'jayev ham suratga tushayotgan ekan. Buni bilgan Murod Rajabov darrov rozi bo'lgan. Lekin o'sha epizodik rol tanlovga ketayotgan sartarosh roli edi. Murod Rajabovning esa sochi olingan edi. Sochim olingan-ku, qanday qilib sartarosh rolini o'ynayman deganida rejissyor parik kiydiramiz degan ekan. Xullas, mashina ichida olingan o'sha mashhur epizodni suratga olish jarayonida Murod Rajabov kiygan parik to'satdan tushib ketadi va rejissyor stop deya suratga olishni to'xtatishni buyuradi. Lekin Murod Rajabov sartaroshlar ham parik kiyishlari mumkin-ku, qoldiraylik shu joyini degan ekan. Natijada o'ziga xos komik bir sahna vujudga kelgan. Epizodik rol bo'lsa-da, aktyorning mahoratini yaqqol ko'rsatadigan va muxlislar yodida qoladigan ijro bo'lgan.
Murod Rajabov bilan yoshligidan teatr sahnasida ko'p obrazlarni birga yaratgan O'zbekiston xalq artisti Malika Ibrohimova aktyorni xotirlab shunday deydi. Murod hayot sevar, go'zallik sevar inson edi. Rasm chizishni yaxshi ko'rardi, rubobchalardi, hayotga oshufta aktyor edi. Hayotdagi har bir narsani yuqoridan qarab kulguga aylantirardi. Murod bor joyda hamma kulardi, u hammani kuldirardi. Unda yumor juda kuchli edi. Murod Rajabov hayot paytida shunday fikr bildirgan. Gruzinlar eng muhimi sog'liq, qolganini sotib olamiz deydi. Biz aktyorlar esa bu gapni boshqacharoq talqin qilamiz. Ya'ni eng muhimi sog'liq, qolganini o'ynab beramiz. Qadrli tomoshabinlar, dasturimizni suhbat bilan davom ettiramiz. Mehmonimiz Toshkent davlat yuridik universiteti sud huquqini muhofaza qiluvchi organlar va advokatura kafedrasi katta o'qituvchisi Saddam Qodiraliyev. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Avvalambor ertalabdan vaqt ajratib studiyamizga tashrif buyurganingiz uchun katta rahmat. Rahmat. Sizlarga ham taklif uchun rahmat. Rahmat. Demak, biz suhbatlashmoqchi bo'lgan mavzu davlatimiz rahbarining joriy yil 24 maydagi ma'muriy islohotlar doirasida adliya organlari va muassasalarning mas'uliyatini yanada oshirish hamda ixcham boshqaruv tizimini shakllantirish to'g'risidagi farmon yuzasidan bo'ladi. Marhamat. Haqiqatan ham 24 may sanasida ushbu farmon qabul qilindi va aytib o'tish kerakki, mazkur farmon adliya organlari uning tizimidagi turli muassasalar va boshqa tuzilmalarni zimmasiga juda katta mas'uliyat yukladi. Farmon bilan tanish natijasida shuni anglaydiki, inson ushbu farmon birinchi navbatda jamiyatda huquqiy ong va huquqiy madaniyatni oshirish. Turli sohalarga kirib boriladi bu maqsadda va adliya tizimidagi turli muassasalar, adliya organlaridan tortib intellektual mulk masalalari bilan shug'ullanish, adliya organlari tizimidagi ta'lim muassasalari va boshqa organlarga umuman ko'plab vazifalarni yuklaydi. Aytib o'tganimdek, asosiy vazifa jamiyatdagi huquqiy ongni, huquqiy madaniyatni yuksaltirish, insonlarga huquqiy yordam berish, jamiyatni o'sha huquqiy yordamga muhtoj bo'lgan qatlamiga alohida bir e'tibor qaratish. Bevosita quyi tizimda fuqarolar, insonlar bilan, turli o'sha insonlar bilan ishlaydigan mas'ullar bilan o'sha huquqiy masalalarda o'zaro muloqotni bog'lash ushbu farmonni asosiy vazifasi hisoblanadi. Adliya organlari va uning tizimidagi muassasalarga juda ko'p vazifalar yuklatilgan. Bugungi kunda aynan mana shu yo'nalishlarda yangi marralar belgilab olindi desak to'g'ri bo'ladi va bu farmon adliya organlari uning tizimidagi turli muassasalarni o'sha faoliyatdagi yangi bosqichni boshlab berdi desak noto'g'ri bo'lmaydi. Farmonga muvofiq fuqarolarga bepul yuridik yordam berish borasidagi yangiliklar haqida gapirib bersangiz. Rahmat. Bepul yuridik yordam masalasi o'zi mana yangi konstitutsiyamizda ham alohida bir ta'kidlab qo'yildiki, har bir fuqaroga davlat malakali yuridik yordam bilan ta'minlab beradi. O'z navbatida aholini o'sha alohida himoyaga muhtoj qatlamlari uchun bepul yuridik yordam masalasi ham belgilab qo'yiladi. Adliya vazirligi tizimida 2019-yilda madad muassasa shaklidagi nodavlat notijorat tashkiloti tuzilgandi. 2019-yildan beri umuman mana shu tashkilot tomonidan aholini huquqiy ongini, huquqiy madaniyatini yuksaltirish masalasida juda katta ishlar qilindi. Aynan mazkur farmon bilan madad tashkiloti zimmasiga yangi vazifalar yuklatilyapti. Endilikda qanday bo'ladi? Mana hududlarda davlat xizmatlari markazlari bor. Mana shu hududlarda huquqiy targ'ibot byurolarini tashkil etish nazarda tutilyapti. Aynan mana bu narsa o'sha aholini davlat xizmatlariga borib, o'zlarini qiynayotgan huquqiy masalalarda maslahatlar olish. Bundan tashqari sudgacha bo'lgan yoki ayni paytda sud jarayoni ketayotgan masalalarda protsessual hujjatlarni bepul asosda tayyorlab olish masalasida yordam berishni nazarda tutadi. Bu albatta barcha insonlar ham o'zining turli huquqiy masalalari bo'yicha advokatga yoki boshqa joyga murojaat qila olmaydi. Balki o'sha turli to'siqlar bo'lishi mumkin bunda. Albatta, bunday holatlarda davlat xizmatlari markaziga borib, endilikda fuqaro o'zining huquqiy masalasini aytishi, o'ziga kerak bo'lgan maslahatni olishi, tavsiyalarni olishi, o'sha masalasi bo'yicha agar biror bir tuzilmaga murojaat qilish kerak bo'ladigan bo'lsa, aynan o'sha byurolar tomonidan mana shu hujjatlarni tayyorlab berish masalalariga ham yordam beradi. Va albatta, o'sha huquqiy
yordamga muhtoj bo'lgan aholiga ancha yana bir yengilliklarni yaratadi desak to'g'ri bo'ladi. Aynan shu 2024-yilni 1-iyul sanasidan madad tashkiloti bilan birgalikda Badliya vazirligi tizimida birgalikda faoliyat qilgan holda, faoliyat olib borgan holda mana shunday bir hududiy bo'limlarni tuzish rejalashtirilmoqda. Amalda ham mavjud ishlab turibdi, lekin respublikamizning barcha hududlarida, tuman shaharlarida emas. Aynan mana shu farmon bilan bu narsa bosqichma-bosqich barcha hududlarda joriy qilish masalasi ko'tarilmoqda. Va hattoki adliya organlari vakillari mahallalarga borib ham o'z faoliyatini amalga oshirishadi degan yangiliklar ham kiritildi. Shular haqida ham gapirib o'tsangiz. To'g'ri aytasiz, aynan mana shu farmonda mana hududlarda tumanlarni oladigan bo'lsak, adliya organlarida fuqaro organlari, ya'ni fuqaro davlatman yozish organlari, bundan tashqari tuman shahar adliya bo'limlari, davlat xizmatlari markazlari. Mana shu tuzilmalarga o'sha vazifalar yuklandiki, endilikda o'sha mahallalarda uyma-uy yurib, aholini huquqqa bo'lgan o'sha huquqiy maslahatlar berish ularga, turli masalalarni yechish, u bo'yicha yo'l-yo'riqlar ko'rsatish, umuman aholini o'sha huquqiy ongini yuksaltirish bilan bog'liq ishlarni tashkil etish. Bundan tashqari, endilikda reja qilinmoqda, haftaning har chorshanba kuni bu adliya kuni hisoblanadi. Ya'ni o'sha joylarga chiqib, bevosita temir daftar, oila, yoshlar daftari, ayollar daftarida o'sha axborot tizimida turadigan fuqarolar bilan bevosita ishlanadi. Ularga birinchi navbatda yordam beriladi. Birinchi navbatda ularni o'sha mavjud qonunchilikda bo'lgan imtiyoz, preferensiyalar bilan tanishtirish. Qanday bularni realizatsiya qilish mumkin? Ya'ni qanday foydalanish mumkin bundan? Mana shu masalalarda mana shu adliya organlari tomonidan tushuntirishlar berib boriladi. Shu mahalliy yettiligi bilan hamkorlikda bo'lar ekanda deyapti. Albatta, mana shu albatta bevosita mahalliy yettiligi bilan birgalikda bo'ladi va mahalliy yettiligini o'zini ham mana shu turli huquqiy masalalarda bevosita o'zlari ham yordam berish uchun ularga o'sha metodik ko'maklar ham berib boriladi. Hozirgi paytda shu muammolarni hal qilish uchun davlat tashkiloti organ idora vakillari ham har biri shu mahallalar kesimida yurib, uyma yurib, muammolarni o'rganib, joyida bartaraf etishga harakat qilishyapti. Farmon ijrosi doirasida maktab ta'lim faoliyatiga oid yangiliklar ham bormi? Shu xususida ham gapirsangiz. Albatta, ushbu farmon maktab faoliyatiga ham muayyan bir o'zgarishlarni nazarda tutadi. Xususan, endilikda o'sha maktablarda huquq sinfi joriy etish. Huquq sinfi boshqa auditoriyalardan boshqa o'quv xonalaridan ajralib turadi. Bu joyda o'sha maktab o'quvchisi bilishi lozim bo'lgan uning huquqlari yozib qo'yiladi. Asosiy qonun hujjatimiz O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasi. Har bir o'quvchi ushbu hujjat bilan maktabdanoq tanishib borishi kerak. Bu faqatgina yurisprudensiya yoki yuridik kadrlar, yuristlar, huquqshunoslar tanishishi kerak degan tushunchadan endilikda menimcha voz kechish kerak, sababi har bir inson qaysi joyda faoliyat yuritmasin, mehnat qilmasin, yashamasin, u albatta o'zining huquqlarini bilish kerak. Endilikda shu maqsadda maktab o'quvchilarini o'zini ham o'sha huquq sinflari bilan tanishtirish, o'sha joylarda huquq darsini o'tish nazarda tutilmoqda. Bundan tashqari, birinchi navbatda bu bo'yicha mas'uliyat maktabni huquq fani o'qituvchilariga tushadi. Albatta, huquq fani o'qituvchilarini muntazam ravishda kasbiy ko'nikmasini oshirib borish maqsadida Adliya vazirligini maxsus platformasi ishlab chiqilmoqda, elektron va bu platforma orqali o'sha maktabni huquq fani o'qituvchisi o'zini bevosita bilimlarini doimiy oshirib borishi mumkin bo'ladi. Bundan tashqari, maktab o'quvchisini ham, maktabni huquq fani o'qituvchisini ham rag'batlantirish maqsadida maktab o'quvchilari uchun huquq bilimdoni olimpiadasi, maktabning huquq fani o'qituvchilari uchun esa eng yaxshi huquq fani o'qituvchisi ko'rik tanlovlarini tashkil qilish rejalashtirilyapti. Bu o'sha ta'lim tizimida uzluksiz ta'lim deyiladi. Ya'ni maktab, litsey, texnikum, universitet maktabdan boshlab huquqqa o'rgatiladi. Huquqi, o'zining huquqi, jamiyat huquqi, boshqalarning huquqini hurmat qilish. Mana shu bo'yicha bir aniq rejalar ishlab chiqildi. Endilikda o'sha yoshlarimiz, maktab o'quvchilari maktabdan boshlab agar qiziqishlarini davom ettirsa, oliy ta'lim muassasasigacha bevosita uzluksiz huquq bilan o'sha tanishishi mumkin bo'ladi. Bu albatta insonni quvontirdi, chunki bolaligidanoq mana shu konstitutsiyamizni mohiyatini chuqur anglab, uni tushunib katta bo'lgan bolajonlar kelajakda albatta pok insonlar, halol insonlar bo'lib yetishadi degan umiddamiz albatta. Va yana yuridik kadrlar tayyorlash bo'yicha ham yangiliklar kiritildi. Mana shular haqida ham gapirib o'tsangiz. Rahmat. Yuridik kadrlar tayyorlash masalasida o'sha Adliya vazirligi boshqa mutasaddi vazirliklarning takliflari qo'llab-quvvatlandi ushbu farmon bilan. Jumladan o'sha aytib o'tganimdek uzluksiz ta'lim, ya'ni maktab, litsey, texnikum, universitet tizimini joriy qilish. Ya'ni o'sha maktabdan boshlab universitetgacha huquq o'rgatish. Agar o'sha o'quvchi bo'lajak yuridik kadr bu narsani xohlasa, shunday imkoniyat. Hozirda Adliya vazirligini
o'sha tizimida Adliya vazirligini Qoraqalpog'iston Respublikasi, Toshkent shahri va viloyatlarida 14 ta yuridik texnikumlar faoliyat yuritmoqda. Bevosita o'quvchi o'sha yuridik texnikumlarda tahsil olishi mumkin. Bundan tashqari Toshkent shahrini o'zida Toshkent davlat yuridik universiteti huzuridagi Mamlakat Osiqova nomidagi akademik litsey faoliyat yuritmoqda. Mana bu akademik litsey bevosita universitet bilan birgalikda universitetni metodik ko'magi, boshqa yordam asosida faoliyat yuritadi. Shaxsan o'zimiz ham ko'plab litseyga tashrif buyurib, o'sha dars mashg'ulotlari, o'qituvchilar bilan suhbatlar o'tkazamiz. Aynan bu hamkorlikni kengaytirish maqsadida mana shu Namangan viloyati va Samarqand viloyatida yuridik texnikumlar bor, aytib o'tganimdek, viloyatlarda 14 ta hududda mana shu yuridik texnikumlarni ham akademik litseyga o'zgartirish, aylantirish bosqichma-bosqich nazarda tutilmoqda. Bu ham albatta o'sha yosh kadrlarni huquq bilan yanada yaxshiroq tanishishiga imkon beradi. Yana bir quvonarli tomoni shundaki, Toshkent davlat yuridik universitetiga umumiy tartibda o'sha kirish imtihonlarini topshirib talaba bo'lish mumkin. Mana shu litsey talabalariga alohida imtiyoz joriy etildi. Ya'ni litseyni iqtidorli o'quvchilar, ya'ni litseyni a'lo baholarga tamomlagan, til sertifikatiga ega bo'lgan o'sha xorijiy tillarni bilgan o'quvchilar muayyan o'sha ularni mana shu iqtidoridan kelib chiqqan holda kirish imtihonlari bilan emas, bevosita Toshkent davlat yuridik universitetining o'zidagi suhbat asosida talabalikka qabul qilinishi mumkin. Bu juda ham yaxshi yangilik. Albatta, bu yoshlar uchun juda ham katta yangilik, sababi umumiy tartibda juda ko'pchilik bilan kurashmaydi, faqat o'zining tengdoshlari bilan ham bilimi bo'ladi. Ham bu ham universitet vakili sifatida aytishim mumkinki, universitetimiz uchun ham yaxshi holat. Nima sababdan? Umumiy tartibda kelgan talaba bilan o'quvchi bilan o'sha abituriyent bilan litseyda huquq bo'yicha fundamental bilimlarni egallashni boshlagan o'quvchi o'rtasida katta farq bor. Ikkilanmasdan olish mumkin, albatta, albatta, albatta. Dars mashg'ulotlari, dars mashg'ulotlari ham ular bilan osonroq, qiziqarliroq, balki o'sha boshqa masalalarni ham muhokama qilishga imkoniyat yaratadi. Shu sababli ham bu nafaqat litsey o'quvchilarini, balki o'sha universitetimizni ham quvontirdi desek bo'ladi. Navbatdagi savolimiz intellektual mulkni himoya qilish bo'yicha ham yangiliklar bormi, shu xususida ham gapirsangiz. Intellektual mulk masalasi o'zi Adliya vazirligi tomonidan o'sha asosiy o'sha himoya qilinadigan bir yo'nalish hisoblanadi. Intellektual mulk obyektlarini himoya qilish, ularni kontrafakt mahsulotlardan iste'molchilarni asrash bo'yicha aniq bir rejalar belgilab olindi. Xususan endilikda agar intellektual mulki mavjud bo'lgan inson o'zining intellektual mulkini bevosita davlat xizmatlari markazlari orqali onlayn shaklda ro'yxatdan o'tkazish mumkin. Va aynan mana shu joydan elektron guvohnomalarni QR kod orqali o'sha tasdiqlangan holatda olish mumkin. Bu birinchi yengillik. Ya'ni siz bemalol agar sizda intellektual mulk mavjud bo'lsa, buni yaratgan bo'lsangiz, uydan turib masofaviy tarzda ham buni davlat ro'yxatidan o'tkazib, huquqiy muhofaza qilish mumkin. Bundan tashqari intellektual mulk bilan bog'liq munosabat o'zi e'tibor berilsa o'zgarib boryapti yildan yilga. Ya'ni mana shu joyda qo'shimcha qilib ketaylik, intellektual mulk nima o'zi qisqachagina qilib? Intellektual mulk o'zi bu O'zbekiston Respublikasining fuqarolik kodeksiga ko'ra shaxslarning intellektual faoliyat natijasida yaratgan o'sha turli obyektlari. Intellektual faoliyat, ya'ni aqliy faoliyat natijasida yuzaga keladi. Mana shular aynan himoya qilinadi. O'z navbatida yangilik natijasida mana shunday intellektual mulk bilan bog'liq huquqlarni buzilish holatlari bo'yicha Adliya vazirligiga muayyan masalalar bo'yicha xulosa berish bo'yicha vakolat berildi. Endilikda mana shu holat bo'yicha haqiqatda intellektual mulk bilan bog'liq huquqlar buzilgan degan o'sha xulosa berish mumkin. Bundan tashqari kontrafakt mahsulotlarni o'sha iste'molchilardan himoya qilish maqsadida Adliya vazirligi tomonidan bunday mahsulotlarni tekshirish tegishli vakolatli organlar bor, buni yana birgalikda tekshiradigan, ular bilan birgalikda tekshirish, olib qo'yish, musodara qilish bo'yicha ham vakolatlar berildi. Aynan mana shu vakolatlar shu jamiyatda intellektual mulkka bo'lgan bir munosabatni ham, bu bilan bog'liq huquqlarni anglashni ham bir yangi bosqichga olib chiqadi desak to'g'ri bo'ladi. Degan bir yaxshi ma'lumotlarni, kerakli ma'lumotlarni biz qabul qilib oldik, yurtdoshlarimizga ham menimcha tushunarli bo'ldi. O'zi umuman olganda fuqarolarimiz, yurtdoshlarimiz o'z huquqlarini bilsa, davlat tashkilot idora mas'ul xodimlari qonun doirasida faoliyat yuritsa, menimcha yurtimizda hech qanday muammoli masalalar bo'lmaydi, to'g'rimi? Yana bir masalani aytish kerakki, huquq bilan bog'liq aytib o'tganingizdek to'g'ri masalani aytyapsiz. Mana farmonda ham juda ko'p insonlarga yangi yangiliklar joriy etilyapti, yengilliklar. Elektron masalada, boshqa huquqlarni amalga oshirish masalasida bir narsa borki, imkoniyatlar beriladi, faqatgina
bundan foydalana oladigan ko'nikma ham bunga mos bo'lishi kerak. Albatta. Shundagina mana bu farmonda, boshqa chiqayotgan qonun hujjatlarida, normativ huquq hujjatlarida ko'zlangan maqsadga shunda yetiladi. Ya'ni imkoniyatlar yaratiladi, bundan foydalanuvchi iste'molchi deymiz, balki u ham mana shunday bundan foydalana olish ko'nikmalariga ega bo'lishi kerak. Shunday holatda bu albatta farmon ham o'zini maqsadiga erishgan bo'ladi. Juda ham to'g'ri. Katta rahmat yetkazgan ma'lumotlaringiz uchun muxlislarimizdan nomidan, muxlislarimiz nomidan ham sizga minnatdorchilik bildiramiz. Sog' bo'ling. Kuningiz xayrli bo'lsin. Qadrli teletomoshabinlar, dasturni lavha bilan davom ettiramiz. Shukrlarda Toshkent fotosuratlari uyida ijodiy izdoshlar deb nomlangan ko'rgazma namoyish etilmoqda. Hozir tafsilotlar bilan tanishamiz. Marhamat. O'zbekiston badiiy ijodkorlar uyushmasi a'zosi Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn instituti dotsenti rassom Chora Bekmirov shogirdlari bilan birgalikda ijodiy izdoshlar an'anaviy ko'rgazmasini taqdim etdilar. Tasviriy san'atni rivojlantirishda ustoz va shogird an'anasini qo'llab-quvvatlab kelyapmiz. Bizda ustoz va shogird yo'nalishimiz asosan realizm maktabiga asoslangan. Bu yerda har bitta shogirdlarimizni o'z yo'nalishi bor. Tomoshabinlar menimcha bu yerda zerikmasa kerak, chunki har bitta rassom o'zini yo'nalishini, o'zini ijodini o'zi talqin qilish bo'yicha ochib beryapti. Biri ikkinchisi menimcha o'xshamaydi. Ushbu ko'rgazmada 60 ga yaqin rang tasvir asarlari namoyish etilmoqda. Ustoz va 21 nafar shogirdning ushbu asarlari portret, natyurmort, manzara, maishiy va zamonaviy kreativ yo'nalishlarda o'z aksini topgan. Kartinalarning har biri g'oyasi, falsafasi va ranglar jilosi bilan e'tiborni tortadi. Bizni mahobatli rang tasvir ko'proq devorlarga chiziladi. Shuning uchun ham xolistga eskizini bajaramiz. Va devorga uni kattalashtirilgan razmerida chizamiz. Xalqimizni tasviriy san'atga bo'lgan qiziqishini uyg'otish maqsadida ko'chalarni devorlariga ham professional asarlar yaratish, uni ichida milliyligimiz va zamonaviylikni uyg'unlashtirgan holda shunaqa kompozitsiyalar yaratish rejamizda bor. Bu ko'rgazmada qo'ygan asarim tug'ilish mavzusida vrachlarni o'z kasbiga sodiqligi, COVID-19 paytida shu COVID bilan to'qnash kelib, hech narsadan qo'rqmasdan xalq uchun, vatan uchun xizmat qilganlarini o'z asarlarimda ko'rsatib berganman. Ko'rgazmada 7 ta asarim bilan qatnashdim. Aksariyati o'zimni tug'ilgan joyim, ya'ni Jinov ayollari, Jinov onaxonlari va Jinov kelinlarini tasvirlaganman. Asosan moy bo'yoqda ishlangan asarlar, janrlari portret janrida, kompozitsiya janri bor. U yerda o'sha Jinovni milliy kiyimlari, taqinchoqlari orqali yosh avlod va keksa avlod, o'rta avlodni ochib berishga harakat qilganman. Ko'rgazmaga qo'yilgan kartinalar orasida mana bu asarlar yaqqol ajralib turibdi. Ular moy bo'yoq yoki qalam tasvir emas, balki mozaika san'ati namunasidir. Asarlarni ustoz Chora Bekmirovning iste'dodli shogirdlaridan biri Jamoliddin Tuyoqov yaratgan. Bunda rangli tosh va madanlarni bir-biriga mutanosib tarzda birlashtirib, yopishtirib ishlagan. Xullas, ushbu ko'rgazmaga qo'yilgan asarlarning har biri e'tiboringizdan chetda qolmaydi. Kırmızı.
nomidagi davlat mukofoti sohibasi Olimaxon Tojiboyeva, xush kelibsiz. Va bular bir o'zlari kelmadilar nazarimda. Albatta, dugonalar bilan birgalikda. Nigoraxon adashmasak. Nigoraxon Kamolova, marhamat, xush kelibsizlar qizlar. Tong xayrli bo'lsin. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Rahmat. Marhamat. Kayfiyatlar yaxshimi? Erta tongdan tashrif uchun katta rahmat. Assalomu alaykum. Bizni taklif qilganingiz uchun kattakon rahmat. Hozirgi ijro etgan qo'shig'ingizni, she'ri kimga tegishli, shu haqda gapirsangiz. Ushbu asarni ustozlarimizdan eshitib o'rganganman. Ma'murjon Uzoqov ijrolarida eshitganman hamda ustozlarimiz Komilaxon Bo'riyevadan bu asarni o'rgandim. Albatta, chunki bu qo'shiq hammamizni qon-qonimizga singib ketgan. Buni eshitganda darhol har xil voqealar, demak, hayotimizda bo'lib o'tgan juda ham ko'p quvonchli voqealarni yodga soladi. Katta rahmat kayfiyatimizni ko'targaningiz uchun. O'qishlaringiz yaxshimi? Menimcha o'qish tugagan bo'lsa kerak. Biz hozirda yo'q. Hali imtihonlar bor. O'qishlarimiz iyulgacha ham davom etadi. Hozir yaqinda sessiyalarimiz boshlanadi. Shunga tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. Tayyorgarlik jarayoni qiyin bo'lmayaptimi? Yo'q, hammasi yaxshi. Ikkinchi bosqich talabasi. Yana 2 yil bor. Mana o'qish ham tugaydi. Yozgi qanday rejalaringiz bor? Yozda ingliz tili kursiga bormoqchimiz dugona Nigoraxon bilan. Vodiyga ketmasdan Toshkentda o'qishimizni davom ettirmoqchimiz. Demak, dam olish rejangiz yo'q. Faqat o'qish, dam olishga ulguramiz, to'g'rimi? Ha, albatta. 2 yildan keyin bemalol dam olsa bo'ladi. Yo'q, 2 yildan keyin baribir magistraturaga o'qiyman. Ha, magistraturaga. Demak, ilmiy yo'lni tanlaysiz. Juda ham yaxshi, to'g'risi. Afsuslanaman, to'g'risi o'zim magistraturaga o'qimaganimga, chunki hozir yoshlari ko'p o'sha o'qishlarini bitiryapti. Hammasi deyarli 80-90% magistraturaga kirish harakatida. Bu albatta ilmga bo'lgan chanqoqlikni bildiradi. Xo'p, Olimaxon Zulfiya nomidagi davlat mukofotini olgunga qadar boshqa yutuqlaringiz ham bo'lganmi? Shu haqida gapirsangiz. Birinchi bor, bir chetdan sanab berish mumkin. Birinchi bor, mening katta sahnaga asar ijro etib chiqqan paytlarimni eslaydigan bo'lsam, 2015-yil Kamalak yulduzlari bolalar ijodiyoti festivali menga juda ham katta bir darvozalarni ochib bergan desam adashmayman, chunki aynan ana shu konkursda tanlovda ishtirok etganimdan keyin qator-qator tanlovlar, festival va konsertlar davom etgan. Undan so'ng 2016-yilda ilk bor xalqaro festivalda ishtirok etdim. 8-chi Mug'on festivalida Ozarbayjonga borib, ham o'zbek maqomlarini, ham Ozarbayjonning mug'omlarini kuylab, o'sha yilda g'oliblikni qo'lga kiritdim va undan so'ng 2017-yilda Yuksak ma'naviyatli avlod respublika ko'rik-tanlovida Vatan ko'chisi nominatsiyasida g'olib topildim. Undan so'ng 2018-yilda menga yana bir marta jahon sahnasiga xalqaro festivalga ishtirok etish baxti nasib qildi. Belarusiyada bo'lib o'tgan Zolotaya pichyolka konkursida ishtirok etib, yana bir bor g'olibligini qo'lga kiritdim. Va mana shunday tadbirlar, konsertlar, festivallar davom etdi va sanamga qo'ygansiz. Xuddi shunaqa. Eng quvonarlisi mana shunday ijodimni, yutuqlarimni qo'llab-quvvatlab 2020-yilda yurtboshimiz meni Zulfiya nomidagi davlat mukofoti bilan taqdirladilar. 14 yoshimda muddatidan avval talabalik baxtiga munosib bo'ldim. Qoyil. Bu taqdirlovni hech qachon unutmayman. Bu har bir qizni, har bir yosh avlodni bir katta orzusi, meni juda ham ko'p qizlar havas qilishyapti. Ha, juda ham ko'p qizlar. Oddiy ijodkor uchun 14 yoshida birinchi yil shu nomzodligini topshirgan qiz uchun o'sha yiliyoq taqdirlanishi juda ham bir hayajonli va esda qolarli bo'lgan. Qoyil, mana aytdingiz, pichoqka haqiqatan ham asalarini shunday deyishadi-ku, doim tinib tinchmay harakatda yuradi. Xuddi shunday ekansiz. Kichkinagina bo'lib turib, shuncha mukofotlarga erishgansiz. Ko'z tegmasin. Mana shunday g'alabalaringiz, mukofotlaringiz bardavom bo'lsin doim. Ayni damda esa biz suhbatimizga biroz tanaffus qilib tursak-da, bizda lavha bor.
Va mana shu lavhani tomosha qilib bo'lgandan keyin albatta yana suhbatga qaytamiz. Bu lavhamiz ham juda ham qiziqarli. Aynan yoz faslida sayohat qilishni rejalashtirayotgan yurtdoshlarimiz uchun qiziq bo'ladi, chunki hamkasbimiz Mukarram Yunusova Turkiyaning Istanbul shahrida bo'lib, tarixiy Dolma Bahçe saroydan lavha tayyorlaganlar. Hozir uni birgalikda tomosha qilamiz. Turkiyaning Istanbul shahridagi Beshiktash va Kabataş rayonlari o'rtasida joylashgan Dolmabahçe saroyi 1843-yilda Sulton Abdulmajid tomonidan qurilishi boshlangan va 1856-yilda qurilishi yakuniga yetgan. Uch qavatdan iborat ushbu saroyning 43 ta mehmonxonasi va 285 ta xonasi mavjud bo'lgan va ularning barchasi hozirda muzey sifatida faoliyat yuritadi. Ushbu saroyning diqqatga sazovor jihatlaridan biri bu undagi ulkan qandillar va zinalarga ishlangan billur panjaralar bo'lib, ularning ayrimlari sultonga sovg'a sifatida taqdim etilgan ekan. Saroy joylashgan hudud 17 asrga qadar ko'rfaz bo'lib, undan tabiiy dengiz bandargohi sifatida foydalanilgan. Dolmabahçe qurilish uslubi jihatidan Osiyo va Yevropa me'morchiligini o'zida mujassam etgan inshootdir. Loyiha muallifi Sulton Abdulmajidning me'morlaridan biri Karapat Balyan. Bosfor bo'g'ozi qirg'oqlarida qad rostlagan maydoni 250 ming kvadrat metr bo'lgan ushbu saroy Usmoniy sultonlariga ma'qul bo'lib, asta-sekin Topkapi saroyidan Dolmabahçega ko'chib o'tishgan. Saroyning katta mehmonxonasi 56 ta ustun va 750 ta chiroqlar bilan bezatilgan. Saroyning bogem shishasidan yasalgan 4,5 tonnalik qandilini Angliya qirolichasi Viktoriya tuhfa qilgan ekan. Saroyning ichki jihozlari, gilamlar, pardalar, mebellar bugungi kungacha butunligicha saqlangan. Dunyo saroylarining eng katta banket zali ham Dolmabahçeda. Bosh bino foydalanish nuqtai nazaridan yertola qismi, ikki qavat va bolxonadan iborat uch qismga ajratilgan. Saroydagi hammomlarga ham marmar, oniks va shu kabi tabiiy toshlar ishlatilgan. Bu joy mamlakatdagi eng yirik saroylardan biri sanaladi. 1856-yildan boshlab saroyda 6 nafar hukmdor yashagan. Turkiya respublika deb e'lon qilingan davrdan boshlab bu yerda Mustafa Kemal Atatürk yashab faoliyat yuritgan va shu yerda vafot etgan. 1984-yildan esa saroy muzeyga aylantirilgan. Ko'chadan mazkur tarixiy saroyga yaqinlashganingizda Dolmabahçe masjidini va ulkan minora soatni ko'rasiz. Bularning bari katta bir majmuani tashkil etadi va bu majmuaning 12 ta darvozasi bo'lgan. Qirg'oq tomondagi darvozalardan sohilga chiqish va u yerda ham dam olish uchun kichik maydonchalar bor. Hozirda bu eshiklar xavfsizlik nuqtai nazaridan ochilmaydi va sayyohlar unga yaqin joyda suratga tushadilar. Minora soatni qurishga Sulton Abdulhamid II buyruq bergan va bu 4 qavatli, 4 taraflama soat bo'lib, neobarokka uslubida bunyod etilgan. Balandligi 32 metrni tashkil etadi. Soatlari Fransiyadan keltirilgan bo'lib, mashhur fransuz soatsozlari, xususan Jean-Paul Garnier tomonidan ishlangan. Saroy hovlisida landshaft dizayni asosida yaratilgan chiroyli bog'larni, hovuz va favvoralarni ko'rasiz. Bir tomondan esa dengiz suvining shovullashi va o'ziga xos yoqimli ovozi eshitiladi. Xullas, Istanbul tomonlarga yo'lingiz tushsa, albatta Dolmabahçe saroyiga ham kirib o'ting. Bu sizda katta taassurot qoldirishi aniq. Qadrli teletomoshabinlar, eshitib o'tamiz, siz O'zbekiston telekanalida Assalom O'zbekiston dasturini tomosha qilyapsiz. Dasturimiz o'rtalarda bir viktorina savol e'lon qilgandik. Shu savolni sizlarga ham beramiz. Endi muxlis sifatida siz ham o'z fikringizni, javobingizni aytishingiz mumkin. O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov Temir xotin filmida qaysi rolni ijro etgan? Variantlar ham taqdim etilgan. A varianti Dasayev, B varianti Olimtoy, D varianti Qo'chqor aka va E varianti Bozorboyev. Demak, javob variantlarini yurtdoshlarimiz ham yo'llashgan. Siz ham bitta variantni tanlashingiz mumkin. To'g'risini aytsam, to'liq ko'rmagandim, lekin menimcha D variant bo'lsa kerak. D variant Qo'chqor aka. Yana bilmadim, lekin. Sizchi? Ha,
Anda ham shu variant. Baho variantni tanladim. Katta rahmat. Menimcha bu filmni ko'rmagan inson menimcha topilmasa kerak deb o'ylagandim, lekin to'liq ko'rmaganlar ham bor ekan. Lekin juda ko'pchilik bu filmni sevib tomosha qilgan va Murod Rajabov O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov ijrosidagi mana shu rol hammamizning qalbimizdan joy olgan va hozir variantlarni o'qib eshitaman yurtdoshlarimizdan kelgan. Assalomu alaykum, Murod Rajabov Temir xotin filmida Olimtoy rolini ijro qilgan degan variant ham kelgan. Yana bir variant assalomu alaykum. Menimcha Olimtoy bo'lsa kerak. Yana bir javob varianti Murod Rajabov Temir xotin rolida Qo'chqorvoy rolini o'ynaganlar. Men Namangandan Nozimaman deganlar. Nozimaxon, tabriklaymiz. To'g'ri javob variantini yo'llagansiz va albatta Qo'chqor aka degan variantni yana bir yurtdoshimiz Buxoro viloyatidan yo'llagan ekanlar. Samarqanddan ham Shahribonu ismli muxlisamiz yo'llabdilar. Tabriklaymiz albatta. To'g'ri javob variant egalarini bizda ham bor. Qo'chqor aka rolini o'ynaganlar deganlar, ism sharif yozilmagan. Salom, yaxshimisiz? Javob Qo'chqor aka, Tojikiston Sojina qishlog'idan Mumtozbegim, Tojikistonga salom. Assalomu alaykum, aktyor Murod Rajabov Temir xotin filmida Qo'chqor aka rolini o'ynagan. Kitob tumani Abduxalil. To'g'ri javob egalarini biz chinqalbdan tabriklaymiz, muborakbod etamiz. Bor variantlar sizda yana? Taqdim etdim, aytib o'tdim. Tabriklayman barcha to'g'ri javob yo'llagan yurtdoshlarimizni. Qo'chqor aka deb aytdim-ku. E'tibor bilan to'g'ri javob albatta Qo'chqor aka. Buni 90% yurtdoshlarimiz allaqachon bilishgan. Mana mehmonlarimiz ham to'g'ri javobni topishdi. Va albatta viktorinada ishtirok etgan muxlislarimiz uchunga ham tashakkur aytamiz. Doim mana shunday faol bo'ling. Endi vaqt kelgan tabriklarni ham o'qib o'tib ketsak, hurmatli hamkasbim. Bugun dasturimizning muallifi Mukarram Yunusova, tibbiyot fanlari doktori professor Nargiza Zohidovani bugungi shukrona kuni bilan tabriklab, yaxshi tilaklarni bildiryaptilar. Biz ham ijodiy jamoamiz nomidan Nargiza Zohidovani qutlaymiz. Insonlar salomatligi yo'lda qilayotgan barcha ishlariga rivoj tilaymiz. Doimo sog' va omon bo'lib, hamisha mana shunday salomatlik posboni sifatida faoliyat yuritish nasib etsin. Tabriklaymiz shukrona kuningiz bilan. Tabriklaymiz. Va yana yurtdoshlarimizdan kelgan salom tabriklar bor. Assalomu alaykum, hurmatli va aziz ko'rsatuv ijodkorlari Sobitxo'ja va Komila Oy. Tongingiz xayrli bo'lsin, rahmat sizniki ham. Bugun bizning aziz va mehribon nabiralarimiz Zafarjonning shukrona kunlari. Ushbu kun bilan Zafarjonni qizg'in tabriklaymiz. Uzoq umr, sog'lik, salomatlik tilaymiz. Barcha orzu niyatlaringizga erishib yuring. Samarqand viloyati Oqdaryo tumanidan doimiy muxlisangiz, faxriy o'qituvchilar Zafarjonning buvasi Qo'chqorov Murod Qosim va buvijonisi Temirova Dilorom opalar yo'llashgan ekan. Tabrikka qo'shilamiz, umrlari uzoq bo'lsin. Assalomu alaykum, assalom O'zbekiston dasturi ijodkorlari. Bugun 30-may, mening jiyanim Shukronaxonning shukrona kunlari. Bugun 1 yoshni qarshi oldilar. Shu munosabat bilan Shukronaxonni tabriklaymiz. Biz oilamiz tomonidan tabrik yo'llaymiz. Doimo Shukronaxon ammajonimning baxtiga va bizning baxtimizga sog' bo'lsin. Ammajonim jannati onalar. Chunki 3 nafar qizaloqlari bor. Ismlari esa kattasi Xurshidaxon, Hadisaxon va eng kichigi Shukronaxon. Hurmat ehtirom ila Nozimaxon yo'llabdilar. Tabrikka qo'shilamiz. Shukronaxon katta qiz bo'lsinlar. Bugun Shukrona kunlarini nishonlayotgan barcha yurtdoshlarimizni ijodiy jamoamiz nomidan tabriklaymiz va ayni damda tabrik o'rnida jonli ijroni sizga taqdim etamiz. Ya'ni biz emas, Olimaxon taqdim etadilar. Qanday qo'shiq tabriklaymiz, to'g'rimi? Albatta, hozir har bir o'zbek, bir xalqining har bir insoniga tanish bo'lgan, qulog'iga tanish bo'lgan bir asarni ijro etib beramiz. Galdir. Marhamat. Mani kudurasan
ovozingizga ko'z tegmasin. Juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Mazza qilib eshitdik, to'g'risi. Rahmat. Katta rahmat. Videoshda stol atrofida o'tirganda ham menimcha qizim yoki jiyan kuylab ber deysa kerak, albatta. Chunki chiroyli ovozingiz bor-da, inson dam oldiradigan. Nigora xonim sizga ham katta rahmat. Rahmat sizlarga ham. Mazza qilib eshitdik. Yaqinlaringiz bordir bugun sizni tomosha qilishayotgan. Bordir emas, bor endi. Albatta. Ota-onangiz hozir baribir ko'rib o'tirishgan. Ularga tilaklaringiz bo'lsa, yurtdoshlarimizga tilaklaringiz bo'lsa, erta tongdan marhamat. Albatta, meni hozir kuzatib turgan ayajonim, dadajonim hamda o'rtog'imning barcha uydagilariga o'z salomimizni yo'llaymiz. Ularga doim uzoq umr tilaymiz. Bizni mana shunday o'qitib, bizga to'g'ri tarbiya berib, mana shunday Toshkentlarga jo'natib, bir o'qitayotganlari uchun alohida rahmat aytamiz. Salomat bo'ling, tinch bo'ling. Katta rahmat bugungi tashrif uchun, Olimaxon, Nigoraxon. Azizlar, shuning bilan bugungi dasturimiz o'z nihoyasiga yetmoqda. Barchangizga aloq kayfiyat hamroh bo'lsin. Yaxshi insonlar hamrohligini tilaymiz. Yana Salom O'zbekiston dasturida ko'rishguncha omon bo'ling. Bizni kuzatib boring, kuningiz xayrli va mazmunli o'tsin. Salomat bo'ling.